Assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Olimjon. Kanalimga xush kelibsizlar. Bugun YouTube'da blogerlik darsimizning ikkinchi qismini boshlaymiz. Birinchi darsda blog ochishdan, YouTube'da blogerlik qilishdan maqsadimiz haqida gaplashgandik. Bugun nasib bo'lsa buni hali ish boshlashdan oldin rejalashtirib yo'limizni aniqlab olamiz. Demak, YouTube'da shunchaki pul ishlamaymiz. Biznes qilish kerak. U ozgina kichkina daromad uchun ish boshlayotganimiz yo'q. Hozircha O'zbekistonda 2000-3000 dollar oyiga daromad topadigan blogerlar bor. Demak, o'shanga natijaga yetish mumkin. Undan ham oshish mumkin. Nima qilish kerak o'shaning uchun? Birinchi biznesmi? Biznesga bozorni o'rganamiz. Qanaqa mahsulotga odam talab bor? Biz ham xuddi o'shanaqa qilib bozorni o'rganamiz. Biz ham o'sha YouTube'ga o'sha video qo'yamiz. O'sha videoni o'sha ko'rilgan hisobida pul ishlayapmizmi? Demak, o'sha videolarimiz, berilgan ma'lumotlarimiz tovar. Uni sifatli, ko'proq sifatli qilishimiz kerak. Talabga javob beradigan qilishimiz kerakki, doimiy o'sha narsadan odamlar foydalansin. Odamlar ham foyda ko'rsin undan, biz ham foyda ko'raylik. Demak, biz qo'yayotgan videolarimizni o'zbeklar ko'radi. Faqat O'zbekiston va atrofimizdagi davlatlar o'zbeklar. Hozir O'zbekistonda 3 million aholi bo'ladigan bo'lsa, o'shani yarmidan ko'pi yoshlar. Xo'p, biz shu 3 dan birini olaylik. 10 million podpischi yig'ishni maqsad qo'yamiz. Menimcha 10 million podpischi yig'sak oyiga 2000-3000 emas, bir 10 millarni ko'zlasak ham bo'ladi. Bu maqsadni balandroq qo'yish kerakki, shunga qarab harakatdan balandroq bo'ladi. Ozgina summani topsam bo'ldi, shu bilan kunim o'tadi bo'ldi desak, o'shanga qarab ham harakatdan past bo'ladi. Maqsad baland, o'shanga yetishga daromadga kirish uchun eng qisqa muddatda o'sha narsani daromadga kirib olish maqsadimiz. Bo'lishi mumkin 6 oyga daromadga kirishingiz mumkin. O'sha videolarni qo'yib harakat bilan. Bo'lishi mumkin 3 yilda. Bu ko'proq sizning harakatingizga, yana harakatingizga bog'liq. Niyatni to'g'ri qilamiz. Faqat foydali videolar qo'yishga, har xil prikol, klip, kino, musiqalar emas. Odamlarga foydasi tegadigan, ehtiyoj bor, o'sha narsaga ehtiyoj bor bo'lgan videolarni qo'yamiz. O'shanga xudo xolasa yo'limiz ham ochiq bo'ladi. Hozirda qanaqa yo'nalishlar bor? Birinchi, yosh bolalardan boshlaymiz. Yosh bolalar uchun qanaqa video qilish mumkin? Multfilm qila olmaymiz. O'zini filmni qiladigan odamlar bor o'zini. Hozir bor yosh bolalar uchun deb nimadan ko'rsalaringiz ham YouTube'da o'zi qidirib ko'rsalaringiz ham har xil o'yinchoqlardan qo'g'irchoq teatriga o'xshatib videolar olgan yoki ertaga o'qib beradi. Xohlasin, kamerani qarshisida o'tirib o'qib bering. Bu endi bu ish ko'proq qizlarga to'g'ri keladi. Ko'proq o'g'il bolalar bo'lishi mumkin misol. Bu narsani lekin ko'rmaganman. Ertaga o'qib berishingiz bu mumkin. O'sha qo'lingizdan keladimi? Chiroyli qilib o'qib bera olasizmi? O'sha o'zingizga jalb qila olasizmi? Demak, u sizning ishingiz. Yoki siz oshpazsiz. Yo, siz har xil pishiriq pishirishni bilasiz. Qizlar. Yo, tikuvchilikni bilasiz.
o'rgating shu narsani. Yoki uyalasizmi videoni qarshisida chiqishdan? O'zingizni ko'rsatmang, faqat qo'lingiz bilan. Lekin odamlar bunga qiziqadi, talab bor ko'rishga va foyda ham bo'ladi. O'g'il bolalar o'zimizga oladigan bo'lsak, siz moshinni yaxshi tushunasiz. Moshinani sozlashdi bu masalan, masalan ichlarini yaxshi tushunadigan odam salonlarga borishingiz mumkin. Mercedes bo'ladimi, Chevrolet'mi, Lada'mi farqi yo'q. Borasiz, har bir moshinni chiroyli qilib obzor qilasiz. So'l bitta moshinni ikkita seriyali qilib obzor qilishingiz mumkin. Chiroyli qilib, hamma joylariga e'tibor qilib qoldirmasdan chiroyli qilib obzor qilib bering. Zo'r ko'riladi. Moshin olmoqchi bo'lgan odam birinchi YouTube'dan ko'radi. Hozirda endi YouTube rivojlandi. Shun o'sha olmoqchi bo'lgan moshinni borib ko'rganda shunday ko'rishi mumkin. Ko'radi, siz chiroyli qilib tushuntirib berasiz. Kimdir o'shanga o'sha sizni videongizdan qiziqib ko'rib oladi. Yo, ustachilik bo'lishi mumkin. Kompyuter. Oddiy kompyuter ustachiligi. Telefon. Hamma narsaga santexnik. Uyda bir nimadir buzildi, usta chaqirish kerak. Yoki o'sha narsani oddiygina arzimagan narsa. Shuni ko'radi, misol sizning o'sha videolaringizni ko'rgan. Ham birinchidan u sizdan foyda olyapti. Ikkinchidan u sizni yaxshi taniyapti. Agar biron ish bo'lsa ham atrofidan ko'ra sizga boradi. Sizni ham odamlar taniyaptimi? Kimdir sizdan foyda olyaptimi? Otangga rahmat deydimi? Yoki har xil tahlillar qilasiz. Siyosiy tahlil bo'lishi mumkin. Hamma o'zini tushungan sohasini. Yo, iqtisodchi dersiz siz. Yoki tabiatni, tabiatga qiziqarsiz. Hozir aytayapmanki, hamma o'zini professional ishini chiroyli qilib tushuntirib bersin. Uni albatta patchisiga bo'ladi. O'zini kuzatadiganlar bo'ladi. Hamma ham shu nima sohani ko'rmoqchi bo'lsa ham shu o'zini professionaldan ko'rish xohlaydi-yu. Kimdir bir o'g'lini, farzandini kim qayergadir shogirdga bermoqchi. Shogirdlikka, qandaydir kasb o'rganishga, hunarmandchilik bo'lsin. Yoki asalari o'rgatmoqchi, sartarosh qilmoqchi o'g'lini, o'rgatmoqchi shu narsani. Masalan, nima qiladi? To'r kelganga beradimi? Yo'q. Qaraydi, eng yaxshi kim? Eng yaxshisiga boradi. Yo, o'zi o'rganmoqchi bo'lsa ham eng yaxshiga boradi. Siz ham o'sha eng yaxshi bilgan narsangizni ko'rsating, sizni hech kimga qaramay qo'ymaydi. O'zi sizga bo'lgan hurmat ham oshadi atrofda. Faqatgina sharti u nimani ko'rsatyapsiz, hamma joyini to'liq ko'rsatasiz. De siri nimadir yuzaki oldi qoshli gaplar bilan chiqarib qo'yib, yoqdagi ichki aytilmaydigan sirlarni o'qib qo'ysangiz foyda bo'lmaydi sizga. Keyin yana bitta shart, siz video qilyapsizmi? Boshqalarga o'xshashga harakat qilmang. Siz qilmoqchi bo'lgan videoni bir 100 ta yo 1000 ta video qo'yilgan bo'lsin o'sha mavzuda. Lekin siz umuman boshqacha qilasiz. Ularga o'xshamaslik kerak. Aniqrog'i ulardan ko'ra ko'proq ma'lumot berishingiz kerak. Ular aytmagan ma'lumotlar. O'shanda sizga bo'lgan atrofdagilarning hurmat paydo bo'ladi. Xo'sh, O'zbekistonda hozir 10 million deb podpischikni biz maqsad qilsak yaxshi. Qancha vaqtga video qo'yish kerak? Hech bo'lmaganda haftaga 2 ta. Har haftaga 2 ta video qo'yasiz. Agar iloj qilsangiz, kuniga bittadan.
maqsad qo'ydik-ku biz 6 oyga o'sha monetizatsiyani yoqib daromadga kirishimiz kerak. Harakat zo'r bo'lsa, izlanish zo'r bo'lsa, bu maqsadimizga ham yetishamiz. Hozircha sizlarga aytmoqchi bo'lgan gaplarim shu. Foyda nimadir foyda olgan bo'lsangiz, xursandman. Keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr, omon bo'linglar.